Soatiga 6600, doğru mu? Xo'p. 1 soatda 6600 so'm toparkansiz. Endi 1 soatda savol sizga qancha topish xohlardingiz? Bill Gates shu oyog'ona tegida 700 dollar pul yotgan paytda bu pul sizdan deb so'rabdilar, yo'q debdi. Sizdan bo'lmasa bizdan ham emas, oling shuni debsizlar. Yo'q, men egri bo'lmayman, nima uchun? Chunki men buni olaman degunimcha 1300 dollar topaman debdi.